hammalarga, hamma qatnashuvchilarga assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Demak, hozir video bilan ko'rdingiz-da, endi videoni ko'rsatib, sizga atalib o'zbek tilida ham tarjima qilinganini ham ko'rsatdim. Menimcha, ko'rishini ulgurdingiz-da, mana shu Skyway xalqaro taqdimotlarda qatnashganini ko'rsatib. And impressively was a vehicle from the next generation we have never seen before. Here I am at the event called InnoTrans in Berlin. As far as you can see, the site is now filled with On the other hand, there is another white vehicle that has stood out for attracting a great number of visitors to the There are two seats in three rows, six seats in total. The inside of this vehicle is quite spacious. The vehicle is equipped with six luxury seats. It looks just like the inside of a large car or a limousine. For some reason, a geography map is shown on the monitor. This is an innovative transport vehicle made in Belarus, designed to reach speeds of up to 500 km per hour. This new type of vehicle is named as a high-speed unibus and was developed by the Belarusian Skyway Technologies Company. This innovative brand new form of transportation is capable of accelerating up to 500 km per hour on a special rail track. By incorporating a high-speed rotating motor inside the wheels, the vehicle is said to be able to accelerate more efficiently. By simplifying the design of both the rolling stock and rails, construction fees will be reduced dramatically when compared to those of conventional railways. In the long term, it is estimated that maintenance costs will be amount to approximately 1/15 of those of linear motor trains. It is possible to connect several rolling stocks together in order to create a longer train, or we can make a larger one. At this stage, further test runs are still required, but it should be available on the market within the next 2 or 3 years. Some states have already expressed interest in introducing this innovative universe in their countries. Skyway Technology Company is also developing several types of next-generation vehicles developed from contemporary monorails or ropeways. In the future, the manner and look of our traveling and commuting might be radically changed by Skyway. Actually,
Xo'p, o'sha sana mana butunligini ko'rsatmasam, menimcha asosiy ma'nosini tushundingiz. Xuddi o'sha jurnalist, kim o'sha xalqaro выставкаларда Берлинда, Skyway'ni ko'rdi, qiziqib bo'ldi, havas bo'lib, mana даже Yaponiyadan bir chekkadan da o'sha Belarusiyaga borib, Yevropaga borib, o'zi ko'zlari bilan ko'raychi. Nahotki bu imagination, mana fantastika, tasvir qiladigan narsalarni nahotki shu narsasini hayotida bor ekan narsa faqat ko'rgazmalardami ko'rinadimi ko'rsatiladimi yoki bu bor narsa ichidagi o'tirish yurish mumkin ekan deb mana ko'rdingiz qish payta bordi hech qanday to'siqlar bizni transport uchun yo'q любой paytda любой ob-havoda любой geografiya joylarda manzarada yuraveradi mana sinab ko'rdi ikkita modelida sinab ko'rdi da aslida bilasizlar 10 ta xil modellarini bor уже bir qancha modellarni bir necha ming pasajirlar sinab ko'rganlar и mana u intervyu berganda ham aytyapti biz ham o'sha ancha innovatsion texnologiyaga qiziqqan bo'lsa lekin haqiqatdan Skyway bu kelajak innovatsion texnologiyalarni chunki haqiqatdan shuncha darajagacha rivojlangan bo'ldida поэтому mana boshidan shuni video sizga ko'rsatdik haligini o'sha transport muammolari bir qancha paydo bo'lyaptilar ekologiya Carmakers, but lately the Japanese manufacturers are seems a little bit losing confidence to build up something new, something in the for the future. But now when we see the Skyway technology, it feels like more looking at the future. So we need the Japanese manufacturers to remember, to remind them to create more futuristic things. I hope this could be the inspirational news reporting for the Japanese people. Thank you very much. It was struck me most, and I think this is what makes us feel even more confident in what we are doing, because Skyways is even inspiring the Japanese manufacturers, at least now it inspires the Japanese television to come here and film us for the second time. Thank you for the interview, and maybe something you would like to add to wish to the creators of Skyway technology, to the people that support the project. Два раза меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Maybe we can see the next generation of transportation in the future that we have never seen. Actually, they're eco-friendly and more sustainable. And I think that we are really wishing to see the next 5 years later what the Skyway transport is running on. Thank you very much. It was really a pleasure to прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Thank you for the interview. Строительство почти не требует места на Земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты, от жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве Skyway используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ от CNN до TV Tokyo. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр Skyway «Шаржа». Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города – Центр Skyway станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых Skyway — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе.
Haqiqatan dunyomizni birgalikda, hamkorlikda yaxshiroq qilsa bo'larkan-da, to'g'rimi-ki? Kim shu gap bilan rozi? Kim shu dunyosini rivojlantirmoqchi? Savob ish orqali ham o'zini, mehnat orqali, hech bo'lmasa o'zingiz qiziqish va quvvat orqali sal buni tezroq o'sha butun dunyoda tarqatilsin, butun dunyoda tezroq ko'rilish boshlansin deb kim bu narsalarga tayyor, qiziqyapti, to'xtamasdan boshqalarga ham aytyapti. Kim mana Anatoliy Yunitskiy hamkorlikda shug'ullanib, uni g'oyaga ishonib, ham o'sha atrofdagilarga ham to'xtamay aytyapti. Mana Nilufar, Izatilo, o'zim, da, Muqaddas, Leonid, da, Tatyana. Xolos, o'sha sana haqiqatdan Skyway'ni ko'ring, dunyomizni rivojlantiring, da. Plus bilasizlar, bu mashu patentlar bo'yicha, mashu Amerikadan Xitoygacha 83 ta patentlarga, 18 ta mamlakatlarga ega. Bu o'sha bu ham muhim danlar masalan. Masalan, agar yo'qonchi bo'lganda yoki endi startap boshlanuvchi biznes bo'lganda shu erishish bo'lmasdi, to'g'rimi? Поэтому kim hali aytyapti, bu yangi firma nimadir, yangi loyiha deya bo'ladimiki, yo'qmiki? Bu birinchi, ikkinchi, uchinchi yilda aytsa bo'larkin. Уже bilasizlar, bizning Skyway'imiz уже 2014 yildan boshlab 6 yil davomida уже shug'ullanyapti. Shuning uchun kim shubhalansa, hatto buni faktiga ham ishonsa ham yuraversin. Sizga aytganmida zangor odamlari. Bugun ham o'sha oxirida psixologik narsalarni ham aytmoqchiman. Qachon odamlarni ham taklif qilyapsiz? Qaysi biri guruhini taklif qilsangiz birdaniga qiziqib yuryapti, qaysi biri qiziqmay yuribdi yoki 100 ta savollarni berib hali o'zini qaror qilolmayapti. Buni haqida ham o'shasini oxirida ham sal psixologik masalasini ham aytmoqchiman. Hozircha mana buni haqida ketma-ket aytyapmiz-da. Plus mana bu yerda ham yozilganlar 18 ta xalqaro taqdimotlarda ko'rsatilganlar. Eng katta poyezd, как железнодорожный, да, Темир Юлыны taqdimotlarini eng kattasini Innotrans degan taqdimot Berlinda o'tkazyapti. Ilk marta o'sha yerda qatnashdi, o'zini transportini ko'rsatdi, da, o'sha muvaffaqiyatli qatnashdi, chunki haqiqatan ko'pchilik odamlar bunga qiziqyaptilar, da. Plus 30 tadan ortiq delegatsiyalar 20 ta mamlakatlardan o'sha Skyway joyida, o'sha Sinofutodogon centerga, Belarusiyada Marina Gorka degan joyda o'sha yerda o'tgan sinab ko'rganlar, o'zi ko'zlari bilan ko'rganlarda. Haqiqatda mana O'zbekiston delegatsiyasini ham ketgan, mana Anvar aka o'zimiz Namangan hokimini o'rinbosarini ham olib ketganda, o'sha prezident delegatsiya bilan birga borganda Belarusiyaga o'tgan yilda. Hammalar o'sha ko'rib, qiziqib, haqiqatan bor ekan deb tan oldilar. Haqiqatan zo'r ekan deb tan oldilarda. Plus bilasizlar, mana o'zi 2019 yildan boshlab o'zi Sharja degan shaharda, Arabiston Emiratlarida o'sha ham sinov o'tyapti. Undan tashqari bilasizlar, ekologiyaga ancha katta ta'sir qilyapti bizni o'sha g'oyalarimiz, transport, innovatsion transportimizda, chunki u elektrichestvo bilan foydalanyapti. O'sha benzin, vatako gaz, yomon narsalar haligina ob-havoga yomon ta'sir qiladiganini, zaharlantiradiganini ishlatilmaydi, elektrichestvo bilan yuryapti-da. Plus uni 1 kilometr marshrutini, yo'lini 1 kilometr qilishi uchun faqat o'sha yeridan 100 metr, 100 kvadrat metr kerak bo'lib qoladi, xolos foydalanadi. 1 kilometr qurilishi uchun yer maydoni 100 kvadrat metr ketar ekan xolos. Demak, tabiatini deyarli o'zgarmay qoladi. O'sha ob-havoga, daraxtlarga, qushlarga, hayvonlarga, da masalan. Plus undan tashqari u tepadagi o'shasini yurganini uchun pastadagi yuradiganlar hayvonlarga xalaq bermaydi ham. Plus bilasizlar, shu qayerda qurilgan bo'lsa ham, o'sha manzarasini buzilmay quriladi. Unga mehribon deb quriladi. Boshqa yo'llardan ko'ra, boshqa transportlardan ko'ra bilasizda. Plus bu juda katta innovatsion
kuchiga ega narsasini, innovatsion narsa, chunki haqiqatdan tepadagi bo'lib va любой manzarada, любой geografiyada qurilsa bo'lar ekan. Tog'larda ham, suvlarda ham, suv ustida ham, cho'llarda ham, issiq haroratida, sovuq haroratida, plus aerodinamika shunaqa darajagacha qilganlar, o'sha sana даже samolyotidan почти вот tepa-tepa tikis yuraveradi, o'sha uchun tez yuradigan modelimiz bilasiz-da 500 kilometr bir soatiga tezligini xotirjam rivojlanadi, chunki ham ichidagi o'sha motorini specialno yasatib bo'lyaptilar va o'sha aerodinamika specialno qilinganini-da ob havosiga qarshiligini ancha kamaytirganlar-da, foizini juda-juda kichkina minimal narsasini qilinganlar. Plus o'sha yurganini ham o'sha mana unmade degan kontrolni sistem odamini haydavermaydi, haydamaydi, o'sha avtomatik ravishda yuraveradi. Demak, inson sababini o'sha xavfsizlikka уже ancha kafolat beradi. Inson yo'q, o'shasini o'zi avtomatik ravishda haydovchi o'rnida avtomatik ravishda yuraveradi. Demak, haydovchi uxlab qoldi, haydovchi rulini noto'g'ri bosildi, burildi deb gap bo'lmaydi-da. Plus tepada yurganda tepada probka yo'q, поэтому xotirjam xavfsiz yuraveradi va o'sha bir necha video sizga ko'rsatganman boshqa vebinarlarda ham. Bu o'sha bizning Skyway transportimiz o'xshasa ham, lekin umuman boshqacha. Masalan, monorelsdan ko'ra, tramvaydan ko'ra, kanatni darogadan ko'ra hammasi bilan ancha farqini bor va ancha innovatsion narsasini bir necha yilga kamida 100 yil xotirjam yuraveradigonini va ancha qurilish xarajatlar arzon ketar ekan, shuni orqali как narxlarini ham ancha arzon bo'lib ketar ekan. Shuning uchun odamlarni albatta qaysi biri transportini ishlatiladi? Xavfsiz, zo'rda, to'g'rimi? Chiroyli, qulay, undan tashqari arzon, undan tashqari tez. Mana hamma narsalarga qarab, конечно, hisobga olib, ancha ko'p odamlar Skyway qurilgandan keyin uni foydalanish boshlanadi. Tem bo'lib probkalar bo'lmasa, kutib turish vaqtini kerak bo'lmasa, mana xotirjam yuraveradi, aylanadi. Поэтому tayyor bo'linglarki, mana shu kompaniyaga o'zini sarmoya tiklab ishonib tiklaganlar ertaga endinga qachon qurilish bitkazadi, o'sha qatnashish odamlar boshlanadi, yuklarni tashish qatnashish boshlanadi, ancha bizga dividendlar tushaveradi. Haqiqatan sabr toqat orqali hayratlanasiz, qanaqa hosil ko'rasiz. Dehqonlar 10 yil bitta bog'iga sabrini ajratyapti, quvvatini, mehnatini, vaqtini, o'zini yarim hayotini ajratyapti. O'sha hosilini ko'rib, baribir hali millioner qatorlarga kirmaganlarda, o'zgina tirikchilik uchun yetyapti xolos. Bu yerda esa mana dangasa yo'li orqali urug'ini sepdingiz, даже tepada suv muf sepish ham shart emas, dorimori ham sepish shart emas, o'zi o'saveradi. Vaqt kelganda o'zi hosil ko'rsatadi. Prosta o'shasini o'zgina vaqt sabr kutish kerak. Masalan, o'zim 3 yil oldin shu kompaniya bilan tanishib, shu loyiha bilan tanishib, o'zim sarmoya qildim da, o'zim uchun, farzandlarim uchun, tanishlarimga ham hammalarga birdaniga aytib qo'yish boshladim, chunki o'zimda xarakterim shunaqa bor-da. Nima yaxshiligini bilsam, chidolmasam hammalarga aytib qo'yapman. Конечно, kimdir aytadi, jinnimisiz, kimdir ishonmaydi, kimdir ruhini pasaytirish harakat qiladi. Odamlar har xil bor, lekin ishonadiganlar ham odam bor, tushunadigan odamlar ham serob xotirjam, поэтому o'zim komandamni birdaniga o'shasini o'sish boshlagan, o'shani orqali bonuslar ham kelish boshlaganlar va hammalar o'sha birgalikda, hamkorlikda sabr toqat bilan bilamiz. Vaqt kelganda zo'r dividendlar olamiz, zo'r natijalari ko'ramiz va o'sha Skyway hamma yoqda qurilgan bo'lsa, ancha tozaroq, xavfsizliroq joyda dunyomizda yashaymiz va bu tarafdan orqali moliyaviy vaziyat odamlarda odamlarga yaxshilansa, undan ham yaxshiroq dunyosini rivojlanadi. Plus mana bu yerda ko'rsatilganlarda ichimiz deganini erishish narsalarini, что уша developers offices and productions areas are more than 20,000 square meters. Mana общий metrlarni 20 mingdan ortiq kvadrat metrni уша производственной площади deganini, как ishlab chiqarish maydonlarini, да?
Undan tashqari mana ikkita mamlakatlarda hozir uni sinov o'tyapti, sertifikatsiya o'tkazilyapti, da va tekshirilyapti. Belarusiyada va Arabiston Emiratlarida o'sha 36 va 28 gektar maydonlarida shunaqa katta, vot mana tasavvur qilsangiz ham ancha katta maydonida. Agar masalan bu ishonmaydigan narsa, bo'lmaydigan narsa bo'lganda, nahotki Arabiston Emiratlarida shuncha katta maydon, shuncha ko'p mablag'lar ajratardimikin shu loyihaga ishonmasdan, masalan ular ishonib tikladilar, tekshirib tikladilar haqiqatdan niyat bilan, ayniqsa mana yuk tashaganini o'sha как qurilishini kutib turyaptilarda, o'shasiga katta niyat ko'p qo'ydilar. Undan tashqari 1000 ta ortiq ishchilar mana shu yerda bu transport rivojlanishini uchun ustida ishlaydilarda. 2014 yildan beri уже 10-tadan ortiq transport modellarini yasatilganlar. Bir qancha sizga videolarni ko'rsatganmiz. Avvalo 1-chi yillardagi videolarni haqiqatan kompyuter orqali yasatilganlar. Hozir esa bir qancha videolarni ko'rsatyapmiz. O'sha haqiqiy, o'sha yuridigonlar, sinab ko'radiganlar, sertifikatsiya o'tadiganlar narsalarni o'sha tabiiy manzarada kompyuterda emas, tabiiy manzaralarda yuridigonini videoga olib, passajirlar bilan, ayka festivalda qatnashganlar bilan hammasini o'shasini ko'rsatyapmiz. Haqiqatan bir necha yil oldin fantastikaga o'xshaydigan g'oyali narsalar mana o'sha amalga oshiryaptilarda. Plus mana bilasizlar, Skyworld Community kanallarimiz bor. O'zbek tilida, rus tilida, ingliz tilida, Python xotirjam o'sharda bir qancha yangiliklarni ko'rishingiz, o'qishingiz, tekshirishingiz, masalanda o'qib chiqishingiz, tanishingiz mumkin. Masalan, mana shu maqol 7-chi yuli haqida gapiribdi. Bilasizlar, hozir уже 6 xil model yulini уже Belarusiyada qilinganlar, Sharjada 3 xil o'sha yullarini o'sha qurilyaptida, bittasini tez yuridigan uchun, bittasini o'sha standartni uchun va bittasini haligini yuklar tashaganini uchunda, o'shasini ikki festivalda bo'lganda buni haqida ko'rsatganlar, video ham, hisobotini ham ko'rsatganlar. Поэтому agar halim ko'rmadingiz, ikki festivalini eng sveji xabarlarini o'sha yerda ko'rsatiladi. Undan tashqari Instagramda qatnashuvchilarini mana pastda mana shu yerda Instagramga как ссылка беріледі. Инстаграмге кірсаңыз, бір қанча қызықарлы нәрселер, рәсімлі нәрселер, видеолі нәрселер, ұшарда езілгенлер. Инглисче болса қам, көпчілік инглис тіліні білесізлі, қоттыржам ұзы үчін, танышларыңыз үчін тәржіма қылсаңыз. Бұл аркен, хеджімесің рәсіміні, видеоны көрсатыш, бір қанча сөзлеріні емші артмаз. Бір марта көзлері білен көрген одам, мингта сөзлері іштішден көра, көріш yaxshi da, arziydi deyiladimi? Va afzalroq deyiladimi? Shuning uchun mana Instagramdan bir qancha rasmlarni, videolarni bor, buni ham ko'rsatsangiz bo'lar ekan. Ko'chirishni ulguridingizmi yoki xohlasangiz screenshot ham qilib, keyin o'zingizga mana shu sana Instagramga kirganda ko'rsangiz bo'lar ekanda. Masalan, YouTube'da ham bir qancha videolarni ham bor, ammo mana Instagramda ofitsialni saytida xotirjam kirib ko'rsatib, bir qancha maqolalar ham ko'rsangiz, eshitsangiz, o'qisangiz bo'lar ekan. Plus undan tashqarida mana odamlarni haligini bu mana ikka festivalda o'sha demoqchiman, bu loyihaga bir qancha investorlar tiklaganlar, 500 mingdan ortiq investorlar, 210 ta mamlakatlardan ortiq investorlar tiklaganlar. Kimdir 250 dollar tiklaydilar, kimdir 5000 dollar ham tiklaydilar. Bilasizlar, qancha ko'proq paketini olsangiz, shuncha ko'proq aksiyalarni berilganda, dolida o'sha berilganda, ertaga indiga xudo xolasa 15-chi etap tugatgandan keyin kompaniyamiz xalqaro birjaga kirishini qaror qilgandan keyin, kirgandan keyin IPO, IPO deganini chiqargandan keyin, bilasizlar, nominal narxini 1 dollar уже как это yozilganlarda isbotlanganlar. Поэтому o'shasini tasavvur qilinglar. Qancha ko'proq aksiya olsangiz, dola olsangiz, keyin u aksiyaga aylantirgandan keyin, kamida 1 dollar sotilgandan keyin o'zi uchun qanaqa qancha foizini olsangiz bo'lar ekan. Sotmasangiz ham zo'r bo'lardi, dividendlarni kutib turish, chunki haqiqatan masalan qachondir samolyot
пайда болгонда, Apple телефон пайда болгонда, компьютер, интернет, Amazon, Microsoft, Facebook, ашнака нарсаларга пайда болганига көпчүлүк ишенмегендер. Факат акыл иштетилдиган ва узакка көрүдүгөнлөр, стратегический миллионерлер, ушасыны ишенип бул ойгога анча сармая тиклегендер, өзү үчүн акциялар алганлар, мана хозир оматлы болуп кетип, миллионер, миллиардер которуларга кирип булдулар да. Масалан, билесизлерми? Amazon билесиз да? Amazon интернет аркылы сатыш да, ушасыны. Amazon этот акциясыны 6 yılmı, 10 yıl oldun, kaçın boşadan boşlagenler, 16 dolar idi xolos. Hozir bilesizim bir taksiye niç pul turadı Amazon'ınki? 16 dolar idi, hozir 3000 dolar da ortak bu keti, bitta donasını. Uşa uçun kim? Uşa payta bir neçe yıl oldun, iş onu akciyalarını olgenler, bana hozir bir kanaka daramat ol yaptılar. Uşa uçun bir denege onu asosçısı, миллиардер которого кирди да энг болду дүйнөдө мисалы болуп кетип. Нима үчүн? Чүнки уну гоясын бир нече жыл алдынга караганлар. Худда шунака Анатолий Юницкийнин фикрин бир кенче жыл алдынга караганлар. Шу нерселерни мисалы Худо халаса Amazon'dan окшоп мана 16 доллар нарх иди, 3000 долларга битта нарх көтөрүлгөндө şu imkoniyatını faydalanıp, iş ona vereyim, biz gəyəm uşa Skyway'dayım, xuddaşnaka imkoniyat bu ketadı. Çünki bizni kampaniyamız, loyihamız anca uzak yıllarga karaydılar. Uşa Anatoliy Yunitskiy ekofestivaldayım aytkanlar, bizde kamida 100 yıl xotirjam yürüşü kerak, hiç qanda buzulmasligini, toxtamasligini, remont ham şart bo'lmasligini, shunaqa sharoitida yasatishimiz kerak. 100 yıl xotirjam yürgenini anca ko'p odamlar tushunib, ishonib, shu loyihaga keyin tiklanadi pulini bir qancha mamlakatlarda kuruladı. Dünyada bir kança mamlakatlar bulsa, investorlar 200'dan ortak mamlakatlardan bulsa, sana vereyim de 200'da mamlakatlarda bunu kurulgan bulsa, siz onu boşadaki tarihi de turganını tan olasız, gurur bulasız. İşte hakikaten, men yakşam uşapayta şu loyuha geyiş ondur. Bana ma şu galagramı degen taklifini yam, mahsus taklifini yam, sizge imkoniyat bir yaptı. Fakat uşa normalum investor bu ketmasligi nemaz. Aynen bana bütün odamlar sizni taniydin, şahsi portretinizni kursun, tan olsun. Siz uşa en kıyım paytlarda, bana pandemiye paytlarda, uşa sana hamalarda korona, ve hama mamlakatlarda koronavirus alanıp yürgende, yaşam uşa pasaytırsın, hamalar soğlan bulsunlar deyip, tezrok bunu virüslerden kutulaylık deyip, niyatımız kılıyapmız da, hıda şükür, hıda saklansın bizden uşa nasıl. Demokçuman bir maşu krizisini hama mamlakatlarga, hama bizneslerge tasır kıldı. Bizni kampaniyamız geyen, bunun hakkı da Eka Festival'da Anatoliy Yunitskiy bir kança gap aytıp koyganlar. Ligin bir uşasıdan toxtamasligini, davomisini rivojlanışını, kuruluşunu, loyihani davomisini bulup ketişini uchun anca harakat kılyapmız. Hakikaten toxtama yapmız. Va maşusunu kuvvatlaşış uchun, tezleştiriş uchun, innovatsiya ko'paytirish uchun kompaniya maşu iktalı takliflerini, maksus takliflerini kuşulganlar. Bittesini bilesiz maşu step up, da special offer. Çünkü iktadan beraber ortak odi paketlerden kura akciya olsa bularken de yangi taklif qo'ygan insonlarga bunu hakkı da etsangiz, anca ko'p odamlarga maşu 50 dolar minimalni rasrochkasini qulay bo'lib ketyapti. Endi hakikaten tushunadigan odamlarga va kim mashhur bo'lmoqchi odamlarga şu yangi loyihaga transportiga rivojlanishi uchun tarixida qolishi uchun marhamat galagramma loyihasida qatnashsa atigi 5000 dollar qo'ysa 500 million aksiyalarini dollarlarini oladilar. Qayerda shunaqa biznes ko'rdingiz? Mana atigi 5000 dollar tiklab 1-2 3 yil ichida bir qancha minglab dollar o'ziga qaytirishini sotishdan yoki dividendlardan. Hech qayerda shunaqa biznesni yo'q. Любой magazin ochishiga, sartaroshxona ochishiga, salon ochishiga, stomatologiya ochishiga, oshxona ochishiga kamida 10.000, 15.000, 20.000 dollar ketarken, частный bog'cha ochsangiz, частный maktab ochsangiz, kurslarni ochsangiz, boshlang'ich xarajatlar kamida 10.000, 20.000 dollar ketarken, berdi esa mana sizga 5.000 dollar imkon beryapti. Ishi bir daniga ham shart mastiklashini 500 dollar, 500 dollar ham
бөліп-бөліп ұшы растрочкеге олып қылсаңыз бұлар екен. Амо компанияға шу юлы орқали, шу қылынген қадам орқали, анча имконият беріп тұрасыз тезірек ревожыланышыны, өзінің лойқасыны қылышыны. Чүнкі білесізлер, да, масалы, өткен сапар сізге көрсәткенмін. Икта аппарат узы 1 миллион доллар турады, машусыны транспорт моделіні ясатшыге уша японские фирмалардан қылынгенаны, да, самолет үчін ішлатылгенаны, ракета курылышы үчін ішлатылген аппаратларыны. Икта аппарат нархыны узы уша почти 1 миллион доллар. А біз ики компанияда бір қанча шынака аппаратлар керек, бір қанча шынака джихозларыны керек. Поэтому албатты шу миллионлап-миллионлап долларыны инвестиция керек, зару бұл ойхатыны тезрок біткізіш үчін, тезрок ревожыланышы үчін. Шуни үчін қача одамлар айтияптылар, бор одамлар, да, такой, тор одамлар, да, торге тордың екенге кенден ек, кем айтияптылар. Қача оны жа құрылады, шуынша көп инвесторлар пультиклагенде халем бітмады ме деп, сұрайаптылар, да, ерма қылы. Енді камеді 240 миллион доллар керек болса, сана верен қанча одамлар керек, кеже олмаса 1000 доллардан тиклагенлар. Бор одамлар кем атыге 50 доллар тиклады, и сұрайапты, пайдасыны көрамаң деп, масала. Мен анча көп ұдымларыны танимы кейлік мен доллардан ортық, атиклагенлер шулы оқаға, масала, да? И то сұрамайды, қачон-қачон сабыр, тоқат бұлан күтіяпты, ұша Беларусияге борып, айланып юрияпты, ұша ічедегі транспортыны таң ойапты, ұзыға видеоға, селфиге ойапты, құды қоласа, нарғы елге емші, анча ішлар біткізады, күрылады, анча ұжы яп Қынлашамыз ұшын 5-ші етапке түгәтшіге бір қанча дүнио бұның қақыда ұжы іштіп, тан олып, күшіліп, ұжы бошке мұлакатларды құрылыш бошлагенден кейін, ішін мәйдігін одамлар пас аяды. Енді бары бір білесізлер, өткен сапар сізгем статистика көрсәткемін, бары бір бор одамлар, кемге дәжі мана күліге көрсәтсаңыз, мана қамысын избот оберсаңыз, бары бір ішін мәйді. Шу одамлары қалиян бұр, байтым оларыны ішін түрішіге өзіңіз асабыңыз, көватыңыз, вақтыңыз ажырат олмай, ішін маса юра версон. Құдо нема деген, ішінсан, күрасан. Ұлызы асылыды, көпчілік өзбеклер нема деятылыр, күрсам ішінамайын. Яны бары бір бор одамлар, кем күрсаян бары бір халем ішінмайдылар. Юра версон, нема кереге бір оларын ішін түріш, демек оларда халі құлығылары көзлары бекет бұлса, халі тайор мас шуым көнеятларге бұлса, нема кесіз оларыны бақтли, бой, мұстақыл бұлышыны мәчбұрлай апсыз. Юра версон ұзы қайотыны. Мәне, масалан, Вьетнамдегі, да, одамлары, қачон Анатолий Юницкий оларға борген, еткізіп берген, да, анча тақдым отыны, ұша Вьетнам телевизиінде ем көрсәтілгенлер, өткен елді ұша борген, бір ел олдың, екі ел олдың борген, да, көрсәтілгендер, шын тұр берген, да, ұшасыны, хакикаттан Вьетнамдан кен жүді тез ревожыланыш бошланды, олар камеда 10 000 доллардан тиклайдылар, расрочкасыны, бір дүниге ревожылан яплы, мәне айты бұр берсаңызлар, ай олар асосан қатнаш яптылар. Еркакларыны ішін түріш, шын түр біріш, анча асап кетаркен. Олар мәне күліда бүгіндегі фойдасыны күріп, яғе мәне машу ұжы борлығыны ұжы ішлап чықырдығын, тікшірдігін ұжы юналішіні сенап күріп, ішіна верады, тікланады. А бұ қаны болады мекен? Айоларда еса интуиция, ічкі қысыны, ұзо күрішіні еркаклардан күрі, енді еркаклар қафа бұлмасаян, бары бір айоларда бұл күчлі рок. Олар сез япты мәні хакикаттан, бұны интуитивні бұлан, да, осман бұлан, алоқасыны бұлан, сез яптылар. Пайатымы көпрок айолар, анча көп яңге ғойылар, лойықалар пайда болығанда, ең біріншісіні көпрок айолар бұнге күшілады, да, еркаклар аян бұр, ұша сау, ұша 5 минуден кейін сізге түшін тұр бірама, қанака одам турлары бор, ұша үчін оларға қанака хайот бұл япты, хайотыда қанака қиынчелік, екі яшылік бұл япты деп, ұшадан болғылик, байтым бұны сал кечіру психология хақыда айтып қойаман, қозырысы мана сізге дабылмысыныз кәвей хақыда айты япман. Поэтому албатта мана олар шаржеге борып, Вьетнамда мана Арабстан Эмиратларге борып, узы шахсан бұны көрішкенлар, кузлары бұлын хакекеттен құрылгеніні. Мана анча көп одамлар айна Узбекистондан ян Арабстан Эмиратларге қатнайдылар. Мархамат боргенда, екі кариндошларыңыз боргенда, айтып көйін, шынақа шаржы деген шахар бор. Ушарге борып, инновационный центр курсаңыз, разымге чүшсаңыз,
o'zingizga ham tanishlaringizga ham ko'rsatsangiz ham undan ham ko'proq ishonch paydo bo'ladida. Поэтому haqiqatan bu jiddiy narsa, bu buyuk loyiha. Plus o'sha 18tadan ortiq xalqaro taqdimotlarda qatnashib, 50tadan ortiq sentralniy televideniyada ancha ko'p mamlakatlardan uni haqida как это intervyu olib, shu narsalarga уже shuncha butun dunyoda gapirilib, baribir ishonmaydiganlar bor, shubhalanadiganlar bor. Yuraverson shubhalansin, yuraverson ishonmasin. Biz esa ishondik, biz esa shubhalanmadik, ikkilanmadik. Bilasizlar, shubhalanish, ikkilanish bizni 10 qadam orqaga, bu 10 qadam orqaga olib ketaveradi. Mana Anvar aka ham tan olyaptilar. To'g'ri, O'zbekistonga ayollar olib kelishdi Skyway'ni. Mana to'g'ri tan oldingiz. Поэтому bu jiddiy masalasini bu loyihaga ishonib qilib, o'zingizni masalan eringizni ishonmasa, dadangiz ishonmasa, siz esa ichingizda bunga ishonib, borligini imkoniyatini topib tiklansangiz, ertaga endinga vaqt ko'rsatar ekan kim to'g'ri edi, kim noto'g'ri edi, kim shubhalandi, kim ishondi. Ishonsang ko'rasan-da, поэтому ishonavering, astoydu bu g'oya tezroq amalga oshirishiga duo qilinglar-da. Tem bo'lib bilasizlar, ancha bizni tabiatimiz bizga toza transport hisoblanadi da 15 metrdan 15tadan barabar elektrichestvo boshqa transportlardan ko'ra boshqa как это boshqa предприятия zavodlardan fabrikalardan ko'ra kamroq ishlatiladi. Demak, shuncha ham energiya ishlab chiqarishini manbalar ham kamaytiradi da, kerak emas bo'lib qoladi. Mana shu transport xotirjam yuraveradi, energiya saqlab turib, plus o'shasini zaharlanmaydi, tutun qilmaydi, chiqarilmaydi. Demak, tabiatimizga, ertaga endinga farzandlarimiz, nevaralarimiz yashaydigan joyini ancha tozaroq bo'lib ketadi. Buni haqida ham o'ylab turib, masalan, любой uyga mehmonga kelsangiz, siz uni buzib tashlamaysiz-ku, o'zingiz farzandlaringizga ham ehtiyot bo'l, zaharlanmay, axlat tashlamay, tfu qilmay, ehtiyot bo'ling, bu mehmondasiz-ku deb aytaverasiz-da. A endi o'zimiz yerimizga yashab, shu hayotiga kelib, biz ham 100 yilga bu yerimizga mehmonlarimiz, xuddi ekskursiyaga kelganmiz. Asal o'shasini ham mehnat qilib, hurmat qilib, da o'shasini tan olib, hech bo'lmasam yerimizni o'zimiz ham buzib tashlamaylik va uni ancha tozalikka e'tibor berib, haligina aytyapti-ku, boshqa uyda idishini yuvsangiz savob ish ketar ekanda, mahallasini, ko'chasini shupursangiz savob ish ketar ekanda, faqat o'zingiz uyda emas, ham atrofingizda ham o'sha muhitini tozaroq qilsangiz. Endi tasavvur qiling, o'ylab turing, ancha mana biz butun yerimizni tozalab turamiz, agar Skyway hamma yoqda qurilgan bo'lsa ham ancha savob ishga ham ketar ekan. Plus buni orqali ancha ko'p odamlarga, millioner qatorlarga kirishiga imkoniyat beramiz. Aslida shuncha ma'lumotlarni, millioner bo'lib ketishini, aksiya haqida gapini, sarmoya haqida gapini bu faqat moliyaviy institutlarga, chet davlatlarniki institutlarga, masalan, Harvard o'xshab institutlarda yetkazib beradi. Kim ularga yiliga o'qishiga 90 ming dollar ajratyaptilar. Ularga buni tushuntirib berish arziydi, tushunadi. Boshqalarga, oddiy narsalar, odamlarga nima keragi bor buni tushuntirib berish? Baribir tushunmaydilar, qadrlamaydilar, foydalanmaydilar deb yetkazib berolmayapti. Qisqacha asosiy ma'lumotini deb. Biz esa ancha ko'p odamlarga mana shu Skyway loyihaga kirishiga minimalni summa bilan boshlanganiga imkoniyat beryapmiz, azo bo'lib, zato ancha undan keyin rivojlanadi-da. Plus o'zingiz bilasizlar, mana o'sha Sharjada qurilganini, mana o'sha hayvonlarga, ob-havolarga qancha foydasini yana o'sha eslatib turay. Instagramda bir qancha rasmlarini ko'rsatyapti, bir qancha ma'lumotlarni beryaptilar. Ekofestivalda kim 6 soat o'tirishini vaqtini yo'q bo'lsa, halam kim ko'rgani yo'q bo'lsa, masalan, men prime efirdan ko'rib, haqiqatan o'sha quvvatida olib, mana o'sha ancha orqamda qanotlarini paydo bo'ldi, g'urur bo'ldi, mana zo'r kompaniyamdaman, zo'r loyihada qatnashyapman, yaxshi buni loyihaga ishondim, yaxshi ancha ko'p odamlarga buni haqida aytib qo'ydim-da, masalan, deb. Kim esa mana
soat o'tirishiga imkoniyat yo'q bo'lsa yoki megabaytini qizg'angan bo'lsa, mana Instagramga kirsangiz, bir qancha ma'lumotini qisqacha vijimka bilan ko'rsa bo'lar ekan, o'zingiz tanishlarga ko'rsatsa bo'lar ekan-da. Vot mana sizga savolda 2014-yildan boshlab minimal investitsiya $1 bo'lsa, 200tadan ortiq mamlakatlarda investorlar qo'shildilar. Bu crowdfunding deyiladi-da, xuddi o'sha hashar deyiladimi? Qachon masalan tozalikda qamalar chiqyaptilar yoki qurilishga mahallada mana asfalt ko'p qo'yganda yana nimadir daraxtlarni o'stirganda hammalar birgalikda kelyaptilar, chiqyaptilar. O'sha bizning mahallamiz, bizning shaharimiz chiroyliroq, afzalroq bo'lsin deb niyati bilan hammalar o'zining mehnatini, quvvatini ham tiklanyaptilar. Xuddi shunaqa crowdfunding o'shasini orqali mana SKV ham rivojlanyapti. Потому что boshidan ham katta investorlarni ishontirish, bu yerda 200 million dollardan ortiq tiklanchi ko'rasiz deb ishontirishdan ko'ra mana bir qancha oddiy insonlarga, o'qituvchilarga, vrachlarga, uy kasallarga, talabalarga, ishlamaydigan odamlarga, da masalan, yoshlarga, pensionerlarga shu imkoniyatini bo'lsin deb, ularga yaxshi shu imkoniyat, ularga kelajakda zo'r foydasini ko'rsatadi. Skyway'ga esa yaxshi birgalikda hamkorlikda bir qancha investorlar qo'shilsa, o'zini sarmoya qilsa, ma'lum bir qismini bo'lsa ham, mana o'sha rivojlanish boshlanadi. Xuddi o'sha mahallada ham kimdir bitta daraxtini ekadi, zo'rg'a uni eplab oladi, qiladi, hech bo'lmasam shuni ham yaxshi ertaga endinga qanaqa hosil ko'rsatadi, qanaqa soyasini ham bo'ladi o'sha xotirjam issiqda-da, o'shasini kimdirni charchagan issiqda qiynlagan odamini o'sha bekitadi-da, o'sha kutqaradi. Kimdir esa bir daniga bir qancha archalarni, daraxtlarni ekadi-da, masalan, hammalarga imkoniyatlar har xil. O'qishlarni ham har xil, hech bo'lmasam o'z deb. Shuning uchun sizga savollarini, qancha tanishlaringizga SKV haqida aytib qo'ydingiz? Shuncha yil davomida, mana 3 yildan beri qancha a'zolari qo'shildi? Aslida aytishini hammalarga aytishi mumkin, 10 ta kishilarga aytsangiz, bitta a'zo bo'lib ketishi mumkin, 100 ta kishilarga aytsangiz, bitta a'zo bo'lib ketishi mumkin. Endi bu nimadan bog'liq? Aslida sizga oldingi webinarlarda aytganman, odamlar mana Tom Schreiter bo'yicha to'rt xil ranglarga bo'linganlarda, qizil, sariq, zangor va sariq kuk, da o'sha rangini to'rt xilga bo'linadi. O'shaga qarab ularga mos tilini, ularga taalluqli, ular tushunadigan tilida yetkazib bersangiz, mana shu a'zolar sonini ko'payadi. Ko'pchilik biz qanaqa o'zimiz tilida gapiramiz, shunaqa ularga yetkazib beryapmiz. Masalan, ilgari men o'zbek tili bilmadim umuman-da, deylik. Mana 4 yil bo'ldimiki, mana endi 38 yoshimda mana o'rganib bo'ldim. Mana sizga o'zbek tiliga shu bilimini yetkazib berishga harakat qilyapman. Chin qalbidan, mehr bilan sizga yetkazib beryapman. Chunki siz buni loyihani tushunishingizni xohlayman, masalan, shu loyihani qadrlashingizni xohlayman. Siz masalan o'zbek tilini xolos tushunasiz deylik, rus tili, ingliz tilini, fransuz tilini, nemis tilini bilmasangiz, masalan, men o'shasini to'rtta tilini bilsa ham, o'zbek tili bilmasa ham qanaqa foydasi bo'lardi sizga buni yetkazib berishimni, berdi bir soat o'tirishimni. Shuning uchun o'zbek tilini o'rgandim, yetkazib berishga harakat qilib, o'zim ustida shug'ullanib ishlab, mana xotirjam o'zbek tilida sizga yetkazib beryapman. Siz meni bo'lsam, ozgina bo'lsam tushunasiz, menga savollar o'zbekcha bersangiz, men sizni ham tushunaman. Demak, bir-birimizga mos tilini tushunib, topib, gaplashyapmiz, muloqot bo'lyapti-da. E o'sha hamkorlikda bitta g'oyada, biznesda, loyihada qatnashyapmiz. Xuddi shunaqa qachon siz tanishlaringizga tushuntirib yapsiz, o'rtoqlaringizga, kasbdoshlaringizga, notanish odamlarga ham, masalan, yangi tanishlarga yetkazib berib tushuntirib beryapsiz. Lekin hammalarga tepa-teng bir xil bilan tushuntirib bersangiz, kimdir tushunadi, kimdirga bu tili mos tushyapti, kimdir tushunmaydi, o'sha uchun yo'q deyapti masalan. Endi sizga ko'proq odamlar hay deyishi uchun, a'zolari ko'proq ko'paytirishi uchun, mana psixologik tarafdan har webinarda o'zimiz bo'lsa ham qo'shilyapman, da?
Сізге ондан көпірек ревожлан командаңыздың ревожланышы үшін ва тезірек Skyway біздің мамлакатымызда құрылышы үшін. Мана поэтому сізге бұны хақыда айтмақшымын, да? Бұл уже бошке тараптан психологлар бор, кім ұша адамдарына торхыл варналарға бөлінады. Шудры, вайшик, шатри, браман. Масалан, Индияда ямшынака бор, да, адамдарына. Кім масалан, бой касталар бор, камбахал касталар бор. Бірге йонма-йон юрмайдылар. Нема үшін? Чүнкі түшумайдылар, қадырламайдылар, бір-бірге нисбатан харқыл қыслар бөледілар, да? Байтым алоқыда яшылады, тұлпу ям алоқыда қыланады. Берді ям, қачын сіз, харқыл одымларыны біргелікті, бір дәнеге, бір қыл юлы орқалы еткізі бір япсыз, шүн түр бір япсыз, кімдір сізіні түшінады, розы бөл япты, қызық япты, орқаңызда юр япты, күшіл япты, да, сарыма етіклен япты, кімдір ісі орқада көп кетады, ел керек емес деп айт япты. Шүні үчін қандай қылып қамаларға еткізі бірішіні, білсаңыз, түшінсаңыз, одым психологиясыны түшінсаңыз, көпірек өзіңіз командаңызға ұшасыны күшілады, да? Поэтому, масалан, агар шудры болса, хакикаттан Узбекистанда, бұл көпчілік ұша азиатский мемлекатларда шудры вайшу көпірек яшайдылар. Европада ісі көпірек шатри браман яшайдылар. Америкада аралаш, чүнкі хамы жойларда ұшарға кеткенлар, хамы аралаш бұл кеттілар. Енді, масалан, немайге шондайды ябмада, шудры вайшу. Шудры бұл көпірек адамлар күл білан ішлетеді гонлы, күл білан мехнат қылады гонлы. Ақыл білан емес, күл білан ішлетеді гонлар ұшанарсаларыны, да? Бұл неме қанақа? Масалан, ұсталар, бізді хакикатта ұсталары көп. Дихконлар, дихконлары хакикаттан көп, да? Яна кем ұша, масалан, ішчілар, да? Мана ұша чернарабочи деп, Росияға кет япты, ремонт қылыттылар деп, да? Масалан, бұл хакикаттан бұл қамысыны шудры. Ва шудры үчін ұқыш, асасан оларды фікірді хунарге ұқыш керек. И бизнес болса, умуман бизнеске қызықмайдылар, амана мехнат. Мехнат қылсаңыз, пұл топасыз. Мехнат орқали топкен пұл халол. Бошкалар иса халолмаз деп ойлайдылар. Чүнкі шумайдылар, қандай қылып, мехнаттан ташқары көп мехнат, жисмани мехнат қоп қылмаса, қандай қылып халол пұл топса боларкен деп шумайдылар. Олар қалі шу дәрежеге чәр, ебі ұжыланмайганлар, да? Олар қақ... Нема десан болады, мана бошланғыш сыныфлардагі болар, халі физика, химия, астрономия ұтмайдылар ку, алгебра ұтмайдылар ку, авалу санашыны, йозышыны, оды, а, б, ұқшыны деп чүнадылар. Аслада оларге етарлі бұ дүниада бұны үчін фойдаланыш, санаш, бүліні санаш, яшаш деп. Олар үчін факат асоси, как это, мақсадыны, ойланы боқыш, фарзанларыны көп айтырыш, туғыш, ва біргілікті мехнат қылып, яшаш. Оларға агар сіз Skyway хақыда еткізі берсаңыз, Skyway хақыда еткізі берсаңыз, олар сізіні ұнча инвестиция сармайы, моля веркенлік тарафтан түшімайдылар. Тем болу, бұл ұшылап тұрды ғонлар самас көп, келаджақта бұлы дығонлар. Хали Узбекистанда кірмайды ғонлар. Хали ярымта ахолы Узбекистанда бұны күшілмады көп. Машу шудыру одымлар үчін, оларға албатта көпчілігіні күріші керек, тан олышы керек. Агар көпчілік бұнге күшілді, менен бораман. Дейлік ойлы азоларына хамалар күшілді, майлы менен күшіламан. Хамалар бор яптымы, қатнаш яптымы, майлы менен бораман. Құдды мана даже келін танлашыға да, агар ұшуын сон шудры бұлса, кімдіріні севіп қолса, леке оны отауналары, авлодыны норозы бұлса, ек бұнге тигмайсан, бошкасыны тигесан деп, хоп она жон, хоп дада жон, хоп ойлам дейді. Севгі мевгі чекеге сұрылады. Бұ оларге шынака, да? Поэтому шынака одамларыны ям, нема десан бұлады. Масулият ұзыны земеге ям олыш күрк япты. Уша үчін бизнес бошланышыны хохламайдылар. Қатта-қатта жасурат білен бошланса ям, шубқаланыш білен бошланса хам, бары бір күтір олмайды, агар ионада біргелікті йордамчылар бір қанча бошланмаса, якке бір орта бизнесіні қыла олмайдылар олар. Поэтому агар шынака танишларыңыз бор, хатта оқ
o'qituvchilar orasida bor. Ular ko'p mehnat qo'l bilan qilolmasa, lekin e'tibor bersangiz, ular aynan stabilnost uchun kafolatli oylik, tinch hayot, xavfsiz hayotini uchun shu ishini tanladi. Mas'uliyatsiz, mana shu ishini xotirjam boshlik pul to'lanaveradi. Men keldim, ishga o'tirdim, kenchib ketdim. Вот такой astoydil, vafodor o'qituvchimiz, такой стандартный, да, салби фарку. Бу ҳам оша шудрига киритилса бўлади. Врачлар ҳам шунақалар борда, фақат диҳқонлар, усталар, ишчилар гап эмас. Психология шунака. Машу стандартный нарсасини ҳаммалар юридиган йўлида мен ҳам юрияпман. Бу демак ҳаммалар юрса, бу демак тинч йўли экан деб. Поэтому улар қачон шу лойиҳага қушилади? Қачон ҳақиқатан бир қанча одамлар бунга қушилса, бир қанча жойларда буни қурилган бўлса, кейин қушилиши мумкин. Tushunyapsizmi? Поэтому ularga vaqtini ajratish, yetkazib berish, shun tur berish tushmaydilar. Ular undan ko'ra deydi: "Voy, shuncha puli bilan men ancha o'sha jihozlarim olaman, ancha o'zim uyimga narsalarim olaman, o'g'limga to'yga tayyorgarlik qilaman" deb masalan deydilar-da, shu tarafdan qaraydilar. Kelajakdan ko'ra ularga bugundagi foydasini ko'ridoshlaydigan o'zgina bo'lsa ham, lekin tirikchilikka ko'taradigan narsa ular shuni tanlaydilar. Поэтому ular bilan xafa bo'lmasligi kerak. Nimaga tushunmaysan, na-na-na-na deb jabramay, siqilmay, bor shunaqa odamlarda. Поэтому ularga aytib qo'ydingizmi, xohlaganda, vaqt kelganda, yana o'sha ko'pchilik bo'lganda, keyin uni chaqirasiz, balki keyin ishonadi. Yoki oylavi deb butunlay uzoq qilsangiz, yetkazib bersangiz, keyin balki hamkorlikda qatnashaveradi. Endi vaishyo edi odamlar qanaqa. Vaishyoga faqat foydasi tarafdan, rohat tarafdan yetkazib berishi kerak. Ular shunaqa odamlar o'zini ko'rsatishini ham xohlaydilar, qiziqyaptilar. Agar masalan deylik, mana yana kelin bilan solishtirsam, sevib qolganini kelinini ota-onalariga yoqmasa, avlodlariga yoqmasa, lekin o'sha vayshi odamga, o'sha qizda, o'sha ayol bo'lsa, nima, boy bo'lsa, demak shuni orqali ko'proq barakasini topsa bo'larkanda выгодный брак deganini yoki juda вот такой haligini короче chiroyli да o'shasini bo'lib uni istagini nafsini ham kuchaytirdigonini vaq deganini да va menda shunaqa xotin va shunaqa undan rohat oladigonini u ota-onalar nima deganini ham qaramaydilar chunki foydasi bor yoki rohatini bor да ikkitasini tarafdan поэтому haqiqatan qachon siz ularga Skyway haqida aytib beryapsiz ularga aynan foydasini mana bugun shuncha tikladingiz ertaga indinga o'sha xalqaro birjaga kirganda axkabaqqa qatnashish boshlagandan keyin shuncha foydasini olasiz undan tashqari siz komandasini ko'rilsangiz o'zingiz lider bo'lib ketsangiz Skyway ekspert Sky ekspert top ekspert o'shasiga Sky ekspertga o'tib ketsangiz ham ancha katta oylik bo'ladi mana foydasini ham hammalar sizga вообще ancha obro'si bilan qaraydilar shu haqiqatan shuncha darajagacha ko'tarildingiz deb masalan plus shuni mablag'ini orqali o'zingiz farzandlaringizga eng zo'r joyda o'qitasiz o'zingizga uyda eng zo'r remontini qilasiz o'zingizga o'sha dividendlarda eng zo'r mashinasini olasiz shaharda yo'qligini mashinasini ham o'zingizga olib kelasiz masalan o'sha skaveda ko'rilganda aynan mana shu ichida yurganda mana o'zingiz ko'rilganingizdan mana rohatlanasiz o'shadan dividendlarni olasiz deb xolos foydasidan tarafdan tushuntirib berish foydasi ular sezmasa что bu joydan foydasini bor ekan deb hech qachon tiklamaydi shu narsasini поэтому plus mana o'g'il yig'ilish o'tirish mana rohat qayerda shunaqa narsalari bor mana shu odamlar ham yaxshi ko'radilar haqiqatdan tan oldingiz menimcha mana o'zbekistonda shudri vashyu ko'p ham buni ham buni bor-da masalan endi Kim degan kshatri? Kshatrilar tizimini kuryaptilar. Ular adolatlikka, tizimiga, davlatiga, jamiyatiga ancha harakat qilyaptilar. Вот masalan Anvar akada o'sha ko'proq mana kshatrida bilinyapti, chunki haqiqatan ham uzoqqa qaranyaptilar, ham juda chestniy tarafdan qarayaptilar, da hammasini adolatini, aldamasligini, da masalan kim kimdan azo keldi, o'shani tagida yozyapti, aldamayapti, qabaqqa qaramayapti, da chunki biladi adolatlik kuch adolatlikida da plus mana agar masalan shudri vashyuda qo'rquvlar sirop mana agar sizga odamlar so'rayaptilar kafolat bormikin aniqmikin
نتیجه کنکا شرط لار کنکا شرط نما کنکا қачон қайтаралады, бұл қафсыз мы, ишончлий мы, да, масалан, шу нарсаларны беріп, бұл демак шудры, екі ваше сізге сабон беріпті. Чунки оларда шубхаланышлар, куркувлар көп. Факат бизнеске тегішлемаз, хайоты дая, мана бахималар деген нарсаларны армекса, оқырги пайтларда, машу иларда бұмыда кучайген, да, бахималар, куркувлар, хаватырланышлар. Кімді бұны бұлады? Шудры ваше асасан бұлады. Қоғанларда манакшатрида браманда куркувлар йок. Масла олим куркувыны ям умуман манакшатрида йок. У брорта джамият учун, давлат учун, химая кылышы учун, бугоя учун, у керек бірсе узыны хайотын ям бере вереді. Ичидан чин қалбыдан шу нарсаларге юр япты. Чунки ишонады да шу гояге, шу давлатыге, бу копчилікке фойдасыны буляды. Узыге фойдасы учун ма? Вайши узы фойдасы учун шуғылан япты. Менге нема буляды бу нарсаларге кушылсам. Кшатриса, көпчілік үшін, мана дүния үшін неме бөледі, давлатымыз үшін неме бөледі, ойлам үшін неме бөледі, мысалан, да? Қатта ұша жәмиетіге хақыда өліп тұр епті, оларының фойдасыны бірінші орында көп қой епті, да? Ва оларда құрқуларыны ек, сықылыш ек, хаватырланышлары ек, чүнкі олар ақыл етерлі дәрежеге жәрі бөжіленген, ұзоке қарашаге қобілетіні бор, да? Поэтому шу тараптан кшатриге агар скавы хақыда еткізіп берсаңыз, оларға айнан тезіміні құрылышыны, келәжәкдегі мәні Анатолий Юницкий ғойасыны, дәжі ұша Осмонге чіп кетедіген нәрсаларыны, қоттыр жәм лүбі одом ұзыны бұқыдығынаны ем, шу экосистема орқалы ем, епла олады. Әртеген деген қама шахарларда машу коммуникационный системалар тікіланады, анча ұсон болады бір-біріні шахарларыны бірге боғланыш масалан, ауызоқтаги яшы деген карендашларыны ұчырашыш, анча ойларге яшы болады, табиатке анча тозалікта болады, анча харажатлар экономичны болады, давлат бұқырылса, анча харажат қылынгенлар, теженкор қылынген харажатлар, خود اُشا مبلغ‌لر خود ترجمه پینسیانرلر گه فردانلر گه یتیملر گه شهرلرمز ریوژلانشی گه اجرات سبولار کن شو تیجان کورکلینگان خارجیتلر آدیولر کروگان دان کورا مثلاً. پایتومو برکانچ طرفتان اینن بطوریگی گه فایدهسنه طرفتان و کیلا جدگی فایدهسی ده طرفتان چون تور بیشانگز و بو کاتت تیزم سیزیم ازونه کامندسنه بیرد خورلسا بولار کن اونه باشکارش تو غرایو نالشک سولدروش ده یولنی کورساتش ұлсаңыз, шынтыр берсаңыз, олар ем қызықады шынарсаларға, да? Олар мана бұл тарафтан айтады, как йонады. Шудреге айнан кафалат, ишончілілік, хапсызлік, гарантия шу тарафта еткізі беріше керек. Вайшу фойдасы тарафта еткізі беріше керек. Рохат, ұша фойдасыдан көрген рохатыны қақыда шынтыр беріш керек. Кшатреге бұл тарафтан маз, олар тезім тарафтан, көпчілік одымларға фойдасы тарафтан, ва келәжегіні перспективы, ревожланышыны тарафтан, ва адалатлік, қамысыны чесіні, халолік тарафтан еткізіп беріші ям шар, да, што бұл елғон нәрсамаз, да, бұл тарафтан ям изготларыны көрсәтішіңіз керек. Инді браман кему дегенлер, браман бұл көпрок ақыл бұлан ішілетілді бұнлар, браман бұл білім еткізіп берішчілер, устозлар мана дейлады көп, оларға айнан скайвай хақыда, мәне агар молиави білімге еге бұлса, күшімче машусыны нема етмеген білім бұлса, еткізі берішке олар тайор бұлады, іштішке, ұргенішіге. Масалан, шудрыны, давай сізіні ұргеттаман, шынтыр беремен десаңыз, ой-ой, дед, бошым оғрыйды дейді. Ондан көрі мәне нема қылышым керек, ұшысыны айты вери, қыламан дейділер. Брамен иса, ұрғанышыға тайыр, ұз үстіде ішіләшіға тайыр. Масала мана шақси кабинетіңізге кірсаңыз, кім степ-ап программысыны $300 ұртық ұжы тікіләген бұлса, өкім мастер дәрежеге көтерілса, бізнің ұша Skyway лойхысыны имконият бірепті, мақсус ұрғанышыны тренингілер бор, курслары бор, инглес тілі де, рус тілі де, да, масалан, қоттыржам ем қатнашса ұрғанса болар кен, кім бұны қалады, шудрымы, вайшымы? Асосан браманлар, олар ұқышке тайыр, ұжы қанчаяна ұқыйсыз, ұжы бұлды қамысын ұрғанып қолдыңыз, нема кереге бұр институтты ұқыдыңыз бұлды, бітті кетоп ұқыдыңыз бұлды, бұл кемге апайтады шудры. Бұлды ұжы енді ішлайым, пұл топи енді, масалар мана шу кетоп ұқышке ұрғаныштан көра, ұшарге ұзуке, мамлакатларге борышыге ұқыш үчін, ондан көра шу пұлыны берге бизнеске тікленса бұл аркен, фойдасы қылса бұл аркен деп кемге апырады? Вайшу апырады.
Брамен ise hiç kaçın okuş için pulunu yem, vaktini yem, kuvvetini yem, kızganmaydı, ayanmaydı. Oku veredi, ondan namuzunu, bilimini kuşatırıp, kiyin boşkalarga bunu yetkazı veredi. Şunu uçun, bana Brahmanlarga aynan bu taraftan skavir hakkında yetkazı birse arzıydı. Bana sizde biliminiz kuşli, anca kop odamlarga şu biliminiz kerek bu oladı. Olarga yetkazı bir işiniz, sahnaya çıkıp, yok ki bana webinarlarga otup deyip, aitsa bularken mesela. Bana hakikaten, men uşa anca bunu narsalarga kızıkıp, toxtamastan boşkalarga hem aitmokçuma. Sekin sekin şundum, bor odamlar kim uşa bilimini oluşa getayor, kim uşa bilimini oluşu koklamaydılar. Macburlama yapman, con kuyma yapman. Uşa sana kottırcam, kim kızık yaptı, olarga şundur bir yapma. Mesela maşu webinarımız giyem, anca kop Skyway'ge Uzbekistan'da azoları bulsa, anca kop chatlarımız giyem, long kılsa yam, anca kop tanışlarımız bulsa ham, bugündeki webinarımız giyem, 10'ta, 9'ta, 15'ta kişilerine katnaş yaptı olur. Demek kim ukşige tayor, kim bunu iştişige tayor, koganlar şudra, Vayşu, hali şu narsalar derece geçe, tayör emas, men bir saat uşarga webinarda iştiştinden kura anca işlerini bir de kılaman deyip. Yok ki men şu vaxtını acıratsam, boşlugim nima deydi deyip masala. Baytun bu ciddi masalasını, uşa kopçelik mana hozır webinarda katnaşkanını kuprok şatri brahman, iş onaman, sezaman, şunu uçu mana kamandıngız köçaytırışını, kupaytırışını anca imkoniyatlarıngız bor, bu hama imkoniyatlarıngız kulingizde, fakat uşa borligini hususiyatlarıngız iş onup, Onu amalga oshirishingiz kerak. Bo'ladimiki, yo'qmiki, eplay olmasam-chi, bu qo'rquvlar, xavotirlanishlar shudriniki. Balki sizning ota-onalaringiz shudri bo'lsa, albatta shu qo'rquvini, xavotirlanishini, fikrini sizga ham o'tkazib berdi. Sevib Sizga mehrini tilab, haqiqatda hayotida shunday yurishi kerak, nima keragi bor shunda. Ularning fikrida, ularning ko'z o'ynakda sizga o'berdilar masalan. Siz esa agar siz yapsiz, shu bu ko'z o'ynak sizga yarashmaydi, masalan siz uzoqda ko'rinmasangiz, sizga uzoqda ko'rinadigan ko'z o'ynak kerak. Sizga esa mana achasini o'zingizga yaqin ko'rishini ach ko'z o'ynak beryaptilar. Plus minus deb mos tushmasa masalan. Siz aytasiz ko'y acha bu o'zingiz ko'zoynak to'king sizni ko'zlaringizga yarashar ekan. O'zimga esa boshqa ko'zoynak doktorga boraman olaman deb deysiz-ku. Shu narsaga aql toqat yetadi, tushuntir berishga jasurat yetadi. A boshqa paytlarda moliyaviy tarafdan bu taraftan deb biz qo'rqyapmiz. Xafa bo'lsa-chi, biz boshqa yo'nalishni tanlasa-chi, tushunmasa-chi, javrasa-chi, ruxsat bermasa-chi. Bu yana kimiki qo'rquvlar shudriniki. Shudri hech qachon bo'y bo'lmaydi, chunki ularda jasurat yetmayapti bo'y bo'lishiga. Ularda jasurat yetmayapti o'zini qarindoshlarga yo'q deyishiga, o'zim yo'nalishda yuraman deb, o'zim yo'nalishimga ishonaman, o'zimga ishonaman deb jasurat yetmaydi shudriga. Ular qayerga hammalar ketsa, men ham o'sharga ketaveraman deb, iloji yo'q deb, mayli deb majburman deb deydi. Shudri bo'lganlarga mana hech qachon bo'y bo'lmaydilar. Poyetomu agar sizda o'zingizda ichingizda birorta shunaqa ko'zoynak ko'p ketganlar, uni yechishiga sizning tanlovingiz bo'ldi. Bugundan boshlab o'sha ko'zoynagini yechib turaman. Menga ular yarashmaydilar. Men o'zimga yarashar ko'zoynagimni, fikrimni, qarorimni, tanlovimni qilaman. O'zim zimmamga, o'zim hayotimga mas'uliyatini o'zimga olaman. O'zim baxtim o'zim qo'limga olaman deb shu niyati bilan olsangiz o'zingizga hayotingiz, taqdiringiz hayratlanasiz, qancha umuman hayotingiz ham o'zgaradi. Ancha boshqacha o'zingizni ham his qilasiz. E o'zingiz bilan g'urur bo'lasiz, xursand bo'lasiz, e baxtli bo'lasiz. Ishonaman shu narsalarga, поэтому Skyway'ni ko'ring, dunyomizni rivojlantiring, sahnalarimizga odamlar ko'paysin, komandalarimizga odamlar ko'paysin. Hammalarga omad tilayman. Bugundagi webinarimda webinarimizda qatnashganingiz uchun minnatdorman. Rahmat. Savollaringiz